Xonanda Ruxshona turmush o'rtog'idan ajrashgach, o'zining Instagram tarmog'ida sobiq eri farzandlari uchun juda oz aliment berganligini bildirib o'tdi va u shunday deb yozadi. Alimentga berib erkak qay darajada ekanligini bilib olasiz va yana u oyligini past ko'rsatib bolaga bir oyiga 217 ming so'm to'lash siz uchun normal holatmi deya obunachilariga savol berdi. Shuningdek, xonandaning obunachilaridan biri bog'chasining ham puli chiqmaydi-ku deya yozgan fikriga xonanda ikki bolamni bog'chasiga oyiga 6 million 600 ming to'layman deb izoh qoldirdi.